Assalamu alaikum aziz o'rganuvchilar. Mana bugun sizlar bilan yana bir marta Didor ko'rishib turganimizdan juda ham xursandman. Avvalo ta'kidlab aytib o'tish kerak. Ramazon oyi boshlanganidan beri bu birinchi qilayotgan vebinarimiz hisoblanadi. O'rtada sizlar bilan bir 2 hafta, 2 haftadan ko'proq vaqt davomida jonli uchrasha olmadik. Buning o'ziga yarasha sabablari bor. Xudo xohlasa, mana bugundan boshlab yana har hafta davomida sizlarni xursand qilib boraveramiz. Kerakli ma'lumotlar, kerakli tushunchalar bilan birgalikda. Eng asosiy narsalardan bittasi bu, albatta har ikkalamiz ham ilm yo'lida ilm olish uchun va men ilm berish uchun harakat qilayotgan bo'lsam, siz ilm olish uchun harakat qilayotganingiz eng asosiy narsa mana shu. Agar ikkalamiz ham ilm yo'lida mehnat qilayotgan bo'lsak, ilm yo'lida harakat qilayotgan bo'lsak, unda qadriyatlarimiz, maqsadlarimiz bir joyga tutashgan deb aytsak bo'ladi. Avvalo ovozni tekshirib olish uchun, ovoz sifatini tekshirib olish uchun iloji bo'lsa, agar ovoz yaxshi borayotgan bo'lsa, iloji bo'lsa, comment bo'limida plus belgisini qoldirsalaringiz juda ham xursand bo'lar edim. Ya'ni agar ovoz juda ham yaxshi bo'layotgan bo'lsa, bu juda ham yaxshi. Agar shu narsa bo'layotgan bo'lsa, plus belgisini qoldirsangiz juda ham xursand bo'lar edim. Hop, pluslarni ko'rib ketaveramiz. Bugun Xudo xohlasa sizlar bilan 10 kunda speakingdan 6,5 olish oson degan mavzuda sizlar bilan birgalikda suhbatlashamiz. Ya'ni shu mavzuda kerakli bilimlarni berib boraveraman. Nima uchun 10 kun, nima uchun boshqa 15 kun demaganmiz, nima uchun 20 kun demaganmiz? Vebinarning oxirida bu narsa haqida men batafsil ma'lumot berib o'taman. Ana nima uchun 10 kun ekanligini vebinarning oxirida men sizlarga batafsil tushuntirib berib o'taman. Nima uchun 10 kun deb aytmoqchi bo'lganimni. Bu narsani kimlardir 2-3 oyda ham qila olmaydi. Ko'rib turibmiz. Natijalar chiqayotgan paytda o'quvchilarni hammasi ham o'zi xohlagan natijalar olmayapti. Aynan speaking bo'limidan ko'pchilik qoqsayapti. Hali ham o'sha muammo. Biz to'g'ri juda ham ko'p o'quvchilarga o'zimizning speaking start va speaking boost kurslarimiz orqali yordam berishga harakat qildik. Yordam berdik. O'quvchilar ilmlarni olib, speaking startda ba'zi ko'plab o'quvchilar ham bo'ldi. Speaking start kursimizda o'zini o'qib, IELTS imtihon topshirishdi va masalan hech qanaqa speaking bilimlari bo'lmagan, speaking natijalari bo'lmagan holatda ham ya'ni 4 yoki 4,5, 4,5 deyish ham biroz noto'g'ri. 4,5 darajadagi speakingdagi o'quvchilar 20 data darsdan iborat kursda o'qib 5,5 6 olishdi. Speaking start o'qigan, boost o'qiganlarda 7,5, 7, 6,5 natijalarni ham ko'rdik. Va bu bizni ozgina bo'lsa ham maqsadimizga yaqinlashtirayotganligidan xursandmiz. Bugungi aytilayotgan videoda beriladigan, bugungi jonli efirda sizlar bilan ko'radigan strategiyalarimizga va bilimlar ketma-ketligiga shunchaki amal qilsangiz bo'ldi. Boshqa qo'shimcha narsa qilishingiz shart emas. Ya'ni siz shunchaki shu aytgan qonun-qoidalar tushunchalarini bajarib qo'ysangiz, aytganlarni o'z vaqtida qilsangiz, shuni o'zi yetarli. Qo'shimcha nima uchundir qattiq mehnat qilib, qattiq harakat qilib yurishingiz shart emas deb aytishim mumkin. Xo'p, avvalo birinchi marta webinarda kirayotganlar va bizni kanalimizda birinchi marta kuzatayotganlar, biz haqimizda birinchi marta ma'lumotga ega bo'layotganlar haqida o'zimni tanishtirib o'tmoqchiman. Ismim Dilshod, familiyam Maropov, lekin ko'pchilik ijtimoiy tarmoqlarda, Instagramda, Telegramda, YouTubeda meni Mr. Niner deb tanishadi. Aynan ingliz tili sohasida erishki yutuqlar, yutuq deb bilmam, kimdir man uchundir bularni hani yutuq deb ayta bo'lmaydi, lekin shu paytgacha ko'rsatgan natijalarim bu IELTS 8 olgan, listening 9 bo'lgan o'sha paytda, shuning uchun ham Niner degan nickni o'zimga tanlaganman. Undan biroz vaqt o'tib, 2 oy vaqt o'tib, Seyfirda imtihon topshirganimiz, Siva imtihonidan va aynan shu imtihonda speakingdan 30 dan 30 bo'lgan, bu degani IELTS'dan maksimum ball 9 bo'lsa, 9'dan 9 olingan bilan teng. Speakingda maksimum ball 30 va maksimum speaking imtihon topshirish mumkin bo'lgan daraja O'zbekistonda C1. O'shanda speakingda 30'dan 30 bo'lgan. Va bu o'sha paytda 2019-yillarda o'sha paytda sifrda C1 darajada speakingda 30'dan 30 olgan bironta inson yo'q edi. Bironta ingliz tili nimasi yo'q edi. Birinchi marta o'sha darajani olganmiz. Shu paytgacha 7 yildan beri o'quvchilarga bilim ulashib kelaman.
Offline mi online bir geldi koşup sabırla geldi 7 yıldan beri okuyucularga, sizlerge okuyan yaşlarga bilim verip kelemen ve şu payet geçe mumi okuyucular sonra sabge ola digen bölsek 5000'de orta okuyucularga orta bir işge mafak bölgen ben ama bundan cüdayım kursamın ve aynen man okutuş metodikam man öz okuyucularımga bilim bir işge hareket kıladge okutuş metodikam bu kısa vaxtı sıfatlı talim veriş yani shunchaki ingliz tilini o'rgatish emas. Yangiliklar qilish yordamida. Men bugun ham bitta yangilikdan, bugun ham yangilikdan bittasini ko'rib turibsiz-da. Qisqa vaqtda o'quvchilarga sifatli ta'lim berish. Shu usulda tinimsiz ishlab, tinimsiz izlanishdan olib borib, natija ko'rsatishga harakat qilaman va ishonamanki, qaysidir ma'noda bu narsa uddasidan chiqdim va kelajakda bundan-da yaxshiroq narsalarni qilishga harakat qilamiz. Avvalo, webinarimizni birdaniga gapirishda birdaniga bilimlarni berib ketishdan emas. Speakingda sizni qiynaydigan muammo nimada ekanligidan, speakingda sizni qanday muammo qiynayotganligidan boshlasak. Demak, ovozimiz yaxshi bo'layotgan ekan, bu narsani bizga bildirishyapti ko'plab o'quvchilar. Bundan juda ham xursandman. Speakingda sizni qanday muammo qiynayotganligini avvalo bilishimiz kerak. Ya'ni speaking darajangiz yaxshi bo'layotganligining asosiy sababi nima yoki bilmasangiz siz asosiy sababini nimada deb o'ylaysiz? Azizlar, bir narsa aytib o'tishim kerak. Hozirda ro'za Ramazon oyida barchamiz ro'za tutganmiz, shuning uchun ham ba'zi joylarda ovozim past chiqayotgan bo'lsa yoki gaplarim o'rtasidagi bog'liqlik unchalik yaxshi bo'lmayotgan bo'lsa kechirib qo'yasiz. Bu albatta. Buni endi aytish shartmi, shart emasmi bilmayman, lekin ba'zilar noto'g'ri fikrga bormasligi uchun uyqusi kelyaptimi bu odamni deb qo'yishi mumkin. Noto'g'ri fikrga bormaslik uchun aytib qo'yamiz. Shu sababli biroz endi o'zingiz ham tushunsangiz kerak. Albatta, rezultat yo'lidan bu narsani tushunadi. Biroz fikrlarimiz tarqoqroq bo'lishi mumkin, lekin harakat qilaman qo'ldan kelgancha sizlarga dakancha hammasini tushuntirib berishga. Maki, agar shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolaman. Demak, sizda asosiy IELTS speakingda sizda asosiy muammo qiladigan narsa nima yoki siz qaysi bo'limda yoki qaysi jihatdan o'zingizda muammo bor deb o'ylaysiz? Vokabularidanmi? Ideya kelmaydimi yoki masalan savol berilganda qanday javob berish sizga noaniqmi? Shunaqa narsa qolishi mumkin. Yoki grammatika jihatdan o'qisaysizmi aynan? Grammatikangiz yaxshi emas, shuning uchun speaking yaxshi emasmi? Yoki siz aynan muammo nima ekanligini, muammo nimada ekanligini bilmaysiz, lekin speakingda qiynalasiz. Ba'zi o'quvchilar shunaqa bo'lishi mumkin. Lug'at ham qaysidir ma'noda yaxshi, ideyasi ham yaxshi, grammatikasi ham yaxshi, lekin gapira olmaydi. Shunaqa o'quvchilar bor bo'lishi mumkin. Agar shunaqa holat bo'layotgan bo'lsa, demak, qaranglar, vocabulary idea, grammatika nima qilishni bilmayman degan narsalarni yozish shart emas. Raqamlarni qo'yib chiqsalaringiz bo'ladi. Masalan, menda 1-chi va 3-chi muammo bor, menda 2-chi va 3-chi muammo bor, menda 4-chi muammo bor deb raqamni o'zini yozsalaringiz, men tushunib olaman o'zi. Shu narsaga raqamlarni qo'yinglar. Qani sizda qaysi muammolar bor? Ya'ni speakingda sizni qiynaydigan qanday muammolar bor? Shu narsani demak, albatta belgilab qo'yasiz. Lekin men aytib o'tishim kerak, men siz mana bu narsa, hozir siz o'ylayotgan narsa, siz masalan ko'plar lug'atda muammo bo'lishi mumkin. Sizlar yozib qoldiraveringlar azizlar, men qo'shimcha ma'lumot berib ketaveraman. Ko'pchilik menda lug'atda muammo bor deyishi mumkin, ko'pchilik menda ideyada muammo bor deyishi mumkin, ko'pchilik menda grammatikada muammo bor deyishi mumkin. Lekin sizlar o'ylayotgan muammo bu haqiqiy muammo emas. Bu sizlarni onglaringizda yoki sizlarni fikrlashlaringizda bo'lgan muammo bu. Bu haqiqiy muammo emas. Yana bir marta aytib qo'yapman, bu haqiqiy muammo emas. Shuning uchun ham o'zingizni o'zingiz qiynamang. O'zingizni o'zingiz bu muammolarni unchalik qiynab qo'ymasligingizni aytaman, chunki ko'pchilik o'quvchilarda birinchi muammo o'tdi. Mana ko'ryapmiz, bir raqam juda ham ko'p bo'lyapti. Ko'pchilik o'quvchilarda birinchi muammo haqiqatdan bor deb o'ylashadi, lekin aslida sizni hozirgi lug'atingiz juda ham yetarli darajada bo'lishi mumkin. Ko'pchiliklarda lug'at aslida yaxshi, lekin o'ylashadi lug'atim yaxshi emas deb, shuning uchun ham o'zlarini yerga urishadi. Shunday holat bo'lmasligi uchun maslarga hozir iloji boricha qo'ldan kelgancha kerakli texnika narsalarini tushuntirib berishga harakat qilaman. Demak, ketdik. 10 kunda speakingni oshirish uchun 100% ishlaydigan strategiyalar ketma-ketligini ko'rib chiqamiz. Ya'ni siz o'rganishingiz kerak bo'lgan va ketma-ketlikda qamalda amal qilishingiz kerak bo'lgan narsalarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Avvalo, connected speechni yaxshilab o'rganib joyda qo'yishingiz kerak.
Birinchi navbatda 10 kunlik, masalan, misol sifatida sizning 10 kundan keyin speaking imtihoningiz bo'lsa va hozirgi darajangiz qaranglar, bu beriladigan strategiya, ya'ni 10 kun sizni tipa 5 yoki 4 yarimdan olib chiqa oladi. Man speaking 0 bu narsani 10 kunda 6 yarimga chiqarish mumkinmi degan tushunchalardan yiroq bo'ling. 5 tam elitam dam o'lgan taqdirda 4 yarim bo'lishi mumkin, 5 yarim bo'ladigan bo'lsa ham juda ham yaxshi olib chiqa oladi, lekin agar 5liklar haqiqatdan harakat qilsa 10 kunda haqiqatdan 6 yarimga chiqishi mumkin. Endi ustida ishlash kerak. Qanaqa ishlashiga bog'liq. Endi kimnidir bir kuni, kimnidir bir oyga teng bo'lishi mumkin. Shuni ham aytib o'tishim kerak. Ya'ni 10 kunda speakingni oshirish uchun 100% ishlaydigan qanday strategiya va texnikalar mavjud? Xo'p, avvalo connected speech degan texnikamiz mavjud. Undan keyin speaking strategies lar bor. Bu narsani aytib o'tishim shart. Va imitating intonation and speech, intonatsiya va speechni imitatsiya qilish. Bu narsani men har bittasini sizlarga tushuntirib beraman. Bitta, bitta, bitta to'xtamasdan tushuntirib beraman. The only strategy of part 2, part 2 ning yagona bitta strategiyasi bor. Shu narsani yaxshilab o'rganish kerak va strong pressure, ya'ni kuchli bosim berishingiz kerak o'zingizga, o'zingiz. Iloji boricha bitta-bitta tushuntirib beraman. Yaxshilab albatta esingizdan chiqmasin, yaxshilab o'rganasiz degan umiddaman. Albatta, albatta webinarimizning asosiy joyiga keldik azizlar. Agar webinarimizda haqiqatdan 100% foyda olmoqchi bo'lsangiz, hozir qo'lingizga bir vaqt bor, bir minut vaqt gapirayotgan paytimda harakat qiling. Daftar va ruchkani qo'lingizda olib oling. Kerakli joylarni yozib olishingiz kerak. Tushunarli? Albatta bu webinarni qayta ko'rishingiz kerak. Sizga haqiqatdan foyda berishi uchun. Lekin esdan chiqmasin, agar amalda qo'llamasangiz, million marta ko'rsangiz ham foydasi yo'q. Amalda qo'llash kerak. Bu narsani amalda qayta qo'llash kerak. O'shanda effekt bo'ladi. O'shanda natija degan narsani ko'rishimiz balki mumkin bo'lar. Bu albatta sizning mehnatingizga bog'liq. Demak, ketdik. Connected speech'dan boshlaymiz. Yoki ingliz tilida tez gapirish formulasi. Ko'plab o'quvchilar aynan ingliz tilida listening bo'limida shu narsa uchun juda ham ko'p qiynalishadi, lekin ko'plab o'quvchilarda shu narsani ko'ramizki, uzr so'rayman. Ingliz tilini o'rganayotgan paytda juda ham ba'zi holatlarda mana qo'shiqlarda, videolarda juda ham tez gapirilayotganligini ko'rishadi. Kinolarda asosan juda tez gapirilayotganligini ko'rishadi, lekin ular shunchaki harakat qilsa ham ular tez gapirolmaydi ko'pni holatda. Ya'ni tez gapirishga harakat qilsa ham tez gapirolmaydi ba'zi paytda. Mana Eminemni qo'shiqlarida juda ham qiynalishadi, ko'p ko'ramiz shu narsa holatda. Va lekin o'ylashadiki, ular prosta san ingliz tili davlatida tug'ilgan, o'sha joyda anchadan beri yashayapti, shuning uchun ular tez gapira oladi deb o'ylashadi. Yo'q. Azizlar, unaqa emas. Prosta o'zbek tilidan xuddi shunaqa narsa bor aslida, lekin keling o'zbek tili haqida bugun sizlar bilan tortishmaylik. Ingliz tilida gapirasaman. Ingliz tilida connected speech degan qoida bor. Hozir men bu qoidani sizlarga qisqacha qilib tushuntirib beraman. Albatta azizlar, mana bu YouTube'dagi webinarimizda, Telegram'dagi webinarimizdan keyin tugagandan keyin kanalimizda connected speechning videosi tashlanadi. O'zingiz o'rganib olishingiz mumkin o'sha videodan qo'shimcha. Bu narsani va'da beraman, xudo xolasa webinardan keyin bu video tashlanadi sizlarga. Demak, C degani bu consonant, ya'ni undosh. V bu vowel, ya'ni unli. Undosh unli degan qoida. Ya'ni birinchi qoidaga, ushbu formulalarga e'tibor bering. Agar birinchi so'zning oxirgi harfi undosh bilan tugallansa va ikkinchi so'zning boshidagi tovushi unli bo'lsa, qaranglar, bu yerda harfga emas, tovushga e'tibor beramiz. Harfga emas. Ya'ni birinchi so'zning oxiridagi tovush undosh bo'lsa va ikkinchi so'zning oxiridagi boshidagi tovush unli bo'lsa, unda birinchi so'zning oxiridagi esdan chiqmasin undosh tovush ikkinchi so'z bilan birgalikda o'qiladi. Odatda biznes mana bu stop et degan so'zni bizda o'quvchilarni hozir qanday o'qisam xuddi shunaqa o'qishadi. Stop et. Endi o'rtada stopdan keyin to'xtash va it bo'ladi. Lekin inglizlar bunaqa o'qimaydi. Inglizlar mana shu narsani stop et. Stop it. Ya'ni stop it emas mana. Mana undosh ko'rasiz, unliga qo'shilib ketyapti. Unli so'zga qo'shilib ketyapti yoki give up. Give da oxirgi harfiga unliki deyishingiz mumkin. Tovushda v turibdi. Give. Ko'rasizlar, give demaymiz-ku. Give up. Shuning uchun give up. Give up. Stop it. Give up. Give up emas. Give up emas yoki. Tushunyapsiz-a?
İkinci qoida, undoş va undoş qoidasi. Ya'ni birinchi so'zdagi oxirdagi tovush ham va ikkinchi so'zdagi oxir tovush ham undoş bo'lsa va bu undoş tovushlar bir-biriga yaqin bo'lsa yoki bir xil bo'ladigan bo'lsa, unda bir marta talaffuz qilinadi. Odatda o'quvchilar book club deyishadi. Lekin biz inglizlarni bu narsani book club, ya'ni bitta. Chunki bu ham ke bu ham ke tovushi bo'lyapti. İki marta ke aytilmayapti-da, bir marta aytilyapti. Yoki drop bombs, qarang, PB. Shunami ikkita harf, ikki xil harf deyishingiz mumkin, lekin bir-biriga yaqin harf PB. Shunchidan drop bombs. Drop bombs emas, drop bombs. Drop bombs. Ko'ryapsizlar? Xuddi mana shu uslubda bo'ladi. Va uchinchi formula, lekin bu formula kamdan-kam holatda qo'llaniladi, lekin qo'llaniladi. Only va undosh. Only va undosh qoidasi. Ya'ni only va undosh so'z, ya'ni birinchi so'zni oxiridagi tovush only bo'lsa, masalan de, va ikkinchi so'zni boshidagi tovush undosh bo'lsa, ular odatda hech qanaqa bunisi-bunisiga qo'shilmaydi. Faqatgina ikkalasi bitta so'z sifatida talaffuz qilinadi. Masalan, the best. The best emas, the best. To make. İkita söz bo'lishi mumkin. To infinitive va make. Lekin to make bitta so'z sifatida talaffuz qilinadi. Keling, bu narsani amalda haqiqatan ham yaxshi o'rganganligingizni yoki yaxshi yaxshilab tushuntirib olish, ya'ni oxirgi nuqtasigacha tushunib olishingiz uchun biroz boshqacha tushuntiraman. Bu yerda gap ketyapti. Odatda shu gapni bizning o'quvchilarimiz qay tartibda o'qishadi? Xuddi men o'zim qanday o'qisam, xuddi shunaqa ko'pincha o'qishadi. The best headline formulas are powerful attention grabbers since no one likes to make mistakes. Odatda o'quvchilar shunaqa o'qishadi chunki alohida-alohida so'z bular. But agar native inglishlarga yoki ingliz tilidagi kinolarga, qo'shiqlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, ular prosta connected speech qoidasidan foydalanib ketishdi qani mana. The best mana bu qoida bo'libdi. The best. Ya'ni bu TH bir-biriga mos kelmaydi. The best headline bo'lib ketaveradi. Headline oxiri ham N bilan oxir, I bilan tugayotgan deb o'ylash mumkin ko'plar. Yo'q, oxiri N bilan tugaydi. Headline, headlining demaymiz-ku. Headline formulas, mana qarang. Bu yerda formulas R bo'lganda, shundaymi? Endi biz mana bu qoidani biroz o'zgartiramiz. Ya'ni birinchi so'zning oxiridagi tovush undosh bo'lyapti, ikkinchi so'zning boshidagi tovush unli bo'lyapti. Tushunchadan undosh va unli qoidasi asosida formula sar powerful attention grabbers deyapmiz. Powerful deyim xuddi shunaqa, powerful attention. Ya'ni powerful attention bo'ladi. Ya'ni mana bu L bunga o'tadi. Nimaga? Xuddi mana shu qoida. So powerful attention bo'ladi. Attention grabbers alohida alohida, chunki nega ikkita undosh bir-biriga yaqin emas. Since no one bitta. No one must. No one likes to make mistakes, to make bitta so'z. Endi qara, boya o'qiganimiz ko'ryapsiz-a? Endi mana mana bu narsani native inglishlar uslubida o'qiyman. The best headline formula is a powerful attention grabber since no one likes to make mistakes. Birinchisini o'qilishiga e'tibor bering. The best headline formulas are powerful attention grabbers since no one likes to make mistakes. Va ikkinchisiga e'tibor bering. The best headline formulas are powerful attention grabbers, The best headline formulas so powerful attention grabbers since no one likes to make mistakes. Xuddi mana shu tarzda. Endi birinchi navbatda siz har kuni 10 ta gapdan iborat tekstni olishingiz kerak. Tekst unchalik qiyin bo'lmasin. Va ularni mana bu connected speech formulalari asosida, connected speech formulalari asosida men mana bu yerda qanday taxlab chiqqan bo'lsam, mana bu joyda qanday taxlab chiqqan bo'lsam, xuddi shunaqa o'zingiz uchun bo'lib taxlab chiqib, connected speech qoidasi asosida tekstni o'qishni boshlashingiz kerak va bu ishni siz 2 kun qilishingiz kerak. 2 kun kuniga kamida 2-3 soat sarflab, 2ta, 3ta, 4ta tekstni olib, connected speech qoidasi asosida taxlab chiqishingiz kerak. Xuddi men aytganim, mana shu joyni, mana shu videoni, mana shu joyni kerak bo'lsa qayta ko'rib oling. O'zingizga yaxshilab tushunarli bo'lishi uchun. Demak, ikkinchi o'rganishingiz kerak bo'lgan narsa speaking strategies. Ko'pchilik o'quvchilar IELTS speakingda topics asosida tayyorlanishadi, shunday? Topics asosida tayyorgarlik ko'rishadi.
Lekin men bunday qilish to'g'ri ish emas deb o'ylayman va bu narsani bir necha oydan beri takrorlab kelaman. Aynan mana shu speaking kurslarimiz boshlangandan beri har bir guruhimga shu narsani takrorlab aytib o'taman. Esdan chiqmasin. Speaking strategies. Ko'pchilik o'quvchilar topik asosida tayyorgarlik ko'rishadi, buni hozir aytdim. Ya'ni environment, education, family, sport, hobbies, har xil mavzular asosida topik asosida tayyorgarlik ko'rishadi. O'zi yana bitta programma chiqqan. IELTS System. Zo'r programma. Lekin ko'plab narsalardan boshqacha foydalanyapti. Ya'ni bu javoblari bor bo'lganligi uchun shu savollarga tayyorgarlik ko'rib kelib javob beryapti. Lekin eng qizig'i u har haftami, har ikki haftadami yangilanib turadi. Savollar yangilanib, yangi mavzu qo'shilib, eski mavzular olib tashlanadi. Shuning uchun ham, demak, birinchi navbatda ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa bu yerda. Uzr so'rayman, biroz fikrim bo'landi. Demak, qaranglar. U qachongacha u topiksa, demak, IELTS'ga qancha vaqt tayyorlansa ham, u odam baribir oxirigacha tayyorlana olmaydi. Yoki baribir oxirigacha yeta olmaydi, nimaga deganda, har ikki haftada mavzular yangilanadi, yangisi qo'shiladi, eskisi chiqarib tashlanadi. Shuning uchun ham biz agar topiks bilan tayyorlanadigan bo'lsak, oxiri yo'q yo'lga tushgan bo'lamiz. Shuning uchun ham topiks emas, strategiyalar asosida tayyorlanishi kerak. IELTS speakingda part 1 va part 3 savol turlari bo'yicha o'rganib va ularga yordam beradigan 5 ta strategiyani amalda qo'llashni o'rganish kerak. 5 ta strategiyani qaydan olishimiz mumkin degan savol kelib chiqadi albatta ko'plab o'quvchilarda. YouTube'dagi webinarlarimiz ichida speakingga tegishli bo'lganlarini ko'rib chiqsangiz, boshidagi 5-10 minutdan ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Men rejani aytaman. Bugun nimalar haqida gapirishimizni rejasini aytaman. O'shandan ko'rib olishingiz mumkin nimalar bo'lishini. Ya'ni albatta webinarlarim ichida 5 ta strategiyani o'rganib chiqqanman. Buni asosan bu yerda qayta-qayta o'rgatish foyda yo'q, hech qanday sizlarga foyda yo'q, faqat vaqtingiz o'g'irlashi mumkin. 5 ta strategiya YouTube'dagi webinarlarda o'rgatilgan. Ko'rib olishingiz mumkin. IELTS speakingda part 1 da va part 3 da savollarga javob berish uchun strategiyalar mavjud. Va bu strategiyalar topik tanlamaydi. Savol turini faqat. Demak, biz sizlar bilan topikslar emas, IELTS speaking part 1 va part 3 da qanday savol turlari kelishi mumkinligini avval o'rganib olishimiz kerak. Yana aytaman, qanday savol turlari bo'yicha o'rganib olishimiz mumkinligini ko'rib olishimiz kerak. Biz o'sha 5 ta strategiyani amalda qo'llashni o'rganishimiz kerak. Ya'ni IELTS speakingda ishlatish mumkin bo'lgan 5 ta strategiyani amalda qo'llashni o'rganishimiz kerak. Misol sifatida mana bu savolni hozir depend strategiyasidan ko'rib chiqamiz. Men depend strategiyasini qandayligini tushuntiraman. Avval savolni ko'rib chiqing. How often do you go to the cinema? Har qancha vaqtda kinoga boring, borasiz deb aytayapti. Depend strategiya asosida ko'rib chiqadigan bo'lsak, qoida shunaqaki, siz mavzuga to'g'ridan-to'g'ri "Men buncha vaqtda boraman" yoki "Men bunday qilaman" deyishni o'rniga mavzuni nimagadir bog'laysiz. Ya'ni it really depends deb boshlab, misol sifatida xohlagancha boshlashingiz mumkin. Depends ma'nosini beruvchi xohlagan frazadan foydalanasiz. Xohlasangiz idiomadan foydalaning va mavzuni nimagadir bog'laysiz. Misol sifatida ob-havoga, darslaringizga, hozirgi holatingizga, sog'lig'ingizga nimagadir bog'laysiz va biror narsaga bog'laganingizdan keyin uni ikki xil vaziyatda tushuntirib berasiz. Agarda mana bunday holat bo'lsa, mana bunday bo'ladi. Lekin mana bunday holat bo'lsa, mana bunday qilishga majburlaman deb nimagadir bog'lab, shu bog'lagan narsa asosida ikkitaga bo'lib tushuntirib berasiz. Bu lug'atingizni ko'rsatishga, grammatikangizni ko'rsatishga yordam beradi. Sizda bor narsani ko'rsatishga yordam beradi. Odatda so'zingizni chegaralaganingiz tufayli lug'atni ishlata olmaysiz. Lekin mana bunday javob berganingizdan keyin, ya'ni mana bunday strategiyani o'rganganingizdan keyin o'zingizda bor lug'at qaynab chiqadi. Bu strategiyani o'rganib amalda qo'llash kerak. Qarang. You know, ana bu savolga javob beryapman. It really depends on my free time. Mana bo'sh vaqtimga bog'liq mana free time'ga bog'ladi. Endi qarang. Free time bo'yicha ikki xil holatni tushuntirib beradi. Free time bo'lsa qanaqa bo'ladi, free time bo'lmasa qanaqa bo'ladi tushuntirib beradi. When I am free of home tasks and the assessment is not so tight. Ha, uyga vazifalardan bo'sh bo'lsam va vazifalarim unchalik tiqilinch bo'lmasa, I like spending my weekend in the cinema by watching a new movie. Men o'zimni dam olish kunimni yangi kino ko'rish bilan sinemada boraman. Yani kino ko'rish uchun sinemaga, ya'ni kinoxonaga boraman deb aytayapti. Birinchi holat tushuntirib berdi. However bilan ikkinchi holat tushuntirib berdi. However during exam periods, imtihon davrlarida, even it's a weekend, hattoki weekend bo'lsa ham,
I don't go to the cinema, but revise lessons. Men sinemaga bormayman, lekin nima qilaman? Va albatta darslarni takrorlab chiqaman deb aytadi. Ikkitaga bo'lib javob beryapti. Endi men sizlarga savolim bor. Mana shu yerdagi so'zlardan qaysi biri sizlarga notanish? Notanish so'zini o'zi yo'q. Mana shu so'zlarning hammasi sizlarga tanish. Hammasini sizlar yodlagansizlar. Faqat degan joychasi borki, nima? Sizlar bu so'zlarni ishlatish uchun sizlarda strategiya yo'q. Shu joyi bor. Strategiya yo'q. Mana strategiya bo'lsa, sizlar o'zingizda bor lug'atni ishlata olasiz. Depend strategiyasini ko'rsatib berdik. Bundan tashqari yana 4 ta strategiya bor. Siz buni yaxshilab webinarlarimizdan o'rganib olishingiz mumkin. Webinarlar albatta yana aytayapman sizlarga. Uzr so'rayman. Webinarlarni men YouTube kanalimizga joylaganman. YouTube kanalimizning videolarini bitta-bitta qarab chiqishingiz kerak. Qaysi biri speaking tegishli bo'lsa, hammasini ko'rib chiqing. Hammasini ko'rib chiqing. Birontasida foydasiz narsaning o'zi yo'q. Foydasiz narsa bo'lsa, menga yozing. Uzr so'rayman bu narsa foydasiz narsa chiqarganim uchun. Lekin shu paytgacha biror marta uzr so'ramaganman, chunki foydasiz narsa chiqarmayman. Demak, connected speech'ni o'rganingizdan keyin siz 2 kun davomida speaking strategy ustida ishlashingiz kerak. Topiklar emas, strategiyalar ustida ishlashingiz kerak va har qanday mavzuga savolga javob berish mumkinligini o'rganishingiz kerak. Buni o'rganganingizdan keyin imitating international speech. Ko'pincha bizning o'quvchilardan bitta narsa yetishmaydi. Ya'ni ular yaxshi gapirishlari mumkin, savollarga yaxshi lug'atlar bilan tayyorlanishi mumkin, lekin hali ham speaking yaxshi emasligi mumkin. Nimaga deganda, ularda mana shu ikkita narsa yo'q. Intonation va nutq yo'q. Intonatsiya va nutq yo'q. Ya'ni javobni yetkazib berishda intonatsiya qo'shmaydi yoki intonatsiyaga e'tibor berishmaydi va natijada xuddi bir javoblari yodlab olingan javobni aytayotgandek bo'ladi. Bitta qoida bor. Bu qoidani men sizga yana marta aytib o'tmoqchiman. For better speaking, you have to learn from better speakers. Yaxshi speaking bo'lishingizda, yaxshi speaking rivojlanishi uchun siz yaxshi speakerlarni o'rganishingiz kerak. Bu nima degan? Demak, siz endi bu webinarni qiz bolalar ham, o'g'il bolalar ham ko'ryapti albatta. O'zingiz uchun ingliz tilida zo'r gapiradigan, ya'ni ingliz tilida native darajada gapiradigan idol, ya'ni shunaqangi bir inson tanlab oling. Qo'shiqchi bo'lishi mumkin. Qo'shiq qilin emas, uni nutqi kerak bizga. Qo'shiqchi, aktyor, biznesmen, farqi yo'q, lekin ingliz tilisi native darajada bo'lsin. Masalan, Steve Jobs. Masalan, Steve Jobs yoki Selena Gomez qizlar uchun. Misol sifatida aytayapman. O'zingizga yoqqanligini bittasini tanlab olishingiz kerak. Va o'sha insonning eng kamida 10 ta qisqa videolarini yig'ib olishingiz kerak. Bu qisqa video deganda 2-3 minutlik, 1 minutlik bo'lsa yaxshi, 4-5 minut bo'lib ketmasin, eplolmaysiz. 10 ta qisqa videosini yig'ib olishingiz kerak. Internetda juda ham ko'p. Yoki katta videoni qisqa-qisqa bo'laklarga bo'ling. Agar kichkina videosini topa olmasangiz. Va har bitta videoni qo'yib, uning o'sha videolarning subtitrini topsangiz juda ham yaxshi bo'ladi. YouTube'dan qidirsangiz, YouTube'da subtitrni chiqaradigan funksiya bor. Qidiring, o'rganing, YouTube'da yozing, qanday qilib subtitrni topsam bo'ladi deb yozing. YouTube'ni o'ziga YouTube o'zi video chiqarib beradi sizga. Subtitrni mana bunaqa topasan deb. Inglizchasiga qidirsangiz bo'ladi, ingliz tilini biroz bilsangiz. Ruscha bilsangiz, ruscha qidiring. O'zbekcha bunaqa kontent bor deb o'ylamayman. Qidirib ko'rishingiz kerak, lekin bor subtitr chiqaradigan funksiyasi YouTube. Va siz nima qilishingiz kerak endi? Har bitta videoni olib, uni kamida 3 martadan 5 martagacha eshitib takrorlashingiz kerak. Masalan, misol sifatida Steve Jobs gapiryaptimi? Siz uni subtitrni olgansizda, pastiga chiqyapti videoni, pastda subtitr chiqayotgan bo'lishi mumkin. Varaqga subtitrni olayotgan bo'lishingiz uchun mana bunaqa shaklda. Farqi yo'q. Subtitrni olganingizdan keyin siz listen and repeat qilishingiz kerak. U gapirayotgan paytda avval birinchi marta, 2-3 marta avval eshitib, qanday gapirayotganligini eshitib, xuddi qo'shiqni eshitayotgandek. Qo'shiq emasligi, qo'shig'ini olmang, iltimos. Qo'shiq olinmaydi, faqat speech olinadi, nutq olinadi. Keyin u bilan birgalikda listen and repeat qiling. Kamida 5 marta, 3 marta, 4 marta, 5 marta. Undan ko'p qilsangiz o'zingizga shuncha foyda. Listen and repeat. Listen and repeat. Xuddi shunday uslubda ishlab ketishingiz kerak. Va gapirayotgan paytda intonatsiyasi va tezligiga alohida e'tibor bering. Mana shu narsani 2 kun davomida qilsangiz, sizda ancha intonatsiya va speech yaxshilanadi. 6 kun bo'ldimi? Ketdik. Endi siz partni o'rganishingiz kerak. Partdan partsini yaxshilab o'rgandik, strategiyasini, speechimizni yaxshiladik,
tezligimiz joyiga qo'ydik. Endi partuni yaxshilashtirishimiz kerak. Azizlar, men bu yerda partuni hozir umumiy tushuntirib o'taman, lekin yana aytaman, YouTube'dagi webinarlarimizda partuni to'liq tushuntirilgan versiyasi bor. To'liq tushuntirilgan versiyasi speaking webinarlarni qayta-qayta ko'rib chiqsangiz chiqadi. Bor. Partuni biladigan o'quvchilar bo'ladigan bo'lsa, albatta partuda bitta asosiy savol beriladi. Masalan, describe the book that you have read recently. Yaqinda o'qigan kitobingizni tushuntirib bering degan bo'ladi va albatta u asosiy savolning tagida follow up savollari bo'ladi. Tushunali? Follow up savollari bo'ladi. Ana shu follow up savollarni ko'pchilik o'ziga reja deb oladi-da. Mana shu follow up savollarga tirishib-tirishib javob berib speakingdan balamal olaman deb o'ylaydi. Yo'q. IELTS speakingda siz hozirdan pastda men tushuntiradigan strategiya asosida ishlashingiz kerak. Ya'ni the only part of strategy that you need. Sizga kerakli yagona strategiya shu. Eng birinchi navbatda note taking skills'ni juda ham yaxshilash kerak. Ya'ni siz 2-3 ta idea bilan masalan birma-bir speaking partida sizga speaking part to question'ni bergandan keyin 1 daqiqa tayyorlanishingiz uchun vaqt beradi, shundaymi? Mana shu 1 daqiqadan zo'r foydalanadigan darajaga chiqishingiz kerak. Va albatta undan keyin successive story asosida o'rganishingiz kerak. Successive muvaffaqiyatli degani emas, bu izchil degani. Bog'liq degani. Ya'ni umumiy bitta hikoyani aytib beruvchi story tushishingiz kerak. Buni o'rganish qiyin emas. Va undan keyin cue cardni paraphrase qilishni o'rganishingiz kerak. Buni writingdan, listeningdan, readingdan shu paytgacha paraphrase nima ekanligini yaxshilab bilasiz. Prost paraphrase qilishingiz kerak va partuni juda ham kuchli tarzda tugatishingiz kerak. Bu narsa uchun webinar bor. Men iloji bo'ladigan bo'lsa, bugun emas, ertaga bu webinarni mayli linkini kanalga tashlab qo'yaman. Ko'pchilik o'rganib olishi uchun. Bugun sizlar bilan connected speech videosini tashlab beraman bugun. Ertaga partuning videosini tashlab beraman. Partuning webinarini sizlarga linkini tashlab beraman, xudo xolasa. O'rganib oladiganlar bo'lsa, partuni yaxshilab o'rganib olishi mumkin. O'sha darsni o'zi sizlarga oltindan ham qimmat bo'ladi. Yetadi sizlarga. Partu uchun shu paytgacha o'rganganingizni chil-chil qilib tashlaydi va yangi narsani sizlarda paydo qiladi. Bu narsani o'rganib olganingizdan keyin o'zingizga bosim berishni boshlashingiz kerak. Ya'ni ko'pchilik o'quvchilar shunchaki bo'lmayapti deb ikkinchi kundan keyin to'xtatadi. Aytaman beda. Waiting a luck from the first try is madness. Ya'ni birinchi urinishdan omad kelishini kutish bu ahmoqlik. Ya'ni bitta urinishda bu narsa emasligi mumkin. Bu yerda tushuntirib beraman. Men 10 kun deganimni boya aytdim, oxirida tushuntirib beraman deb, shundaymi? Odatda men minimum srokni olamanda, maksimum nima 10 yil ham ketishi mumkin bunga tayyorgarlik ko'rish. Bu insonga bog'liq. Lekin agar yaxshi mehnat qilsa, 10 kun mana shu narsalar aytgan narsalarim uchun yetadi. Demak, partuni ham azizlar 2 kun qilasizlar, 8 kun bo'ldimi? 8 kun qattiq mehnat qilasizlar mock examlar bilan. Demak, siz to'xtovsiz ustida ishlashingiz kerak. Azizlar, connected speechni yaxshilamasdan strategiyalarga o'tmang. Strategiya, balkim connected speechga 2 kun emas, sizga 1 hafta ketar, 7 kun ketar. Bilmaymiz bu narsani. Tushunasizmi? Chunki kimnidir 2 soatni, kimnidir 10 soatiga teng mehnat qilishida. Kimdir ancha katta vazifani 2 soatda eplab tashlashi mumkin, kimdir bu narsani 10 soatda eplab tashlamasligi mumkin, 2-3 kun saflashi mumkin bitta shu vazifaga. Kimdir 1 soatda reading qilsa, kimdir 3 soatda ham reading tugatmaydi. Buni bilasizmi shundaymi? Shuning uchun ham siz connected speechni yaxshilab o'rganib olganingizdan keyin strategiyalarga o'tasiz. Strategiyadan keyin imitationga o'tasiz, imitationdan keyin partuga, partudan keyin praktikaga o'tasiz. Bosim bilan o'zingizga bosim berib praktik qilishga harakat qilasiz. Esdan chiqmasin. Sizni past ball olishingizning asosiy sababi uni ko'pchilik bitta ballda qotib qoladi, shundaymi? Sizning past ball olishingizning asosiy sababi bu yangi narsalarni sinamasdan eski narsani qayta qilishingizdir va sizning ko'p vaqt sarflayotganligingizning ham asosiy sababi shu. Siz tez harakat qilmayapsiz. Siz yangi narsani ko'rib chiqmayapsiz. Siz bosim bilan ishlamayapsiz. Shunchaki urinib ko'ryapsiz, bo'lmayapti va tashlab qo'yapsiz. Ertaga yana urinib ko'ryapsiz, bo'lmayapti, yana tashlab ketyapsiz. O'zingizni shunday qilib aldab yuribsiz. Vaholanki, bu sizni bilasizki ancha vaqt o'tsa,
yukarı derecede yapacak mıydı? Fakat ki ne sizin? Demin iş kılışı yok yani sizin pas kuruşu mümkün tepeye çıkarmaydı. Yani bir dakika vaktiniz ne olamaz? Bir tek öyle. Doesn't matter whatever you do, time passes. Ne makalesinizden katı nazar vakti tadı. Bana bugün webinarını körgenler ham ve webinarını körmegenler de bana olsun. Misal sıfatta kanalımızda olsun, Telegram kanalımızda. 14 yarım minikte yakın patbizcik var. Ularda misal sıfatta kançadır o zaman webinarda katlaş yaptı. Tasavvur kılama. O kör durup silahkan bana özleriz. Ne işte odam katlaş otkenle gittim. Webinarını köre otkenlerine ham körme otkenlerine ham vakti otu yaptı. Lekin köre otkenler cüda huzur faydalı bölümden oğlu yaptı. Ko'rmayotganlar yoki keyinchalik ko'rib oladi yoki vaqti shu turishi o'tib ketaveradi. Ya'ni vaqt siz xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham, o'qisangiz ham, o'qimasangiz ham o'tadi. Va aytaman, 90% of candidates get stuck in 5.5 or 6 and spend about 3 to 6 months for no improvement. IELTS tayyorlanuvchilarining 90%ining, 90% undan ko'p bo'lishi mumkin, lekin kamida 90% 5.5-6 barda qotib qolgan. Va ular 3 4 5 6 oy birdan beri shug'lanayotgan bo'lsa ham shu baldan chiqa olmayapti. Qotib qolgan. Nima uchunligini bilasizmi? Chunki ular bu aytib o'tgandek eski metoddan foydalanib o'sishga harakat qilyapti. Bo'lmaydi. Yangilanish kerak. Har bir narsaning oson yo'li bor, faqat buni esdan chiqmasin. Urinib ko'rish kerak, qilib ko'rish kerak. Lekin aynan speaking bo'yicha Man sizlarga va'da bera oladigan narsa bor. Bu narsaga va'da bera olaman. Bo'yin sizni rivojlanishingizni men bo'ynimga ola olaman speakingda. Boshqa bo'limlarda ham farq yo'q. Sizni rivojlanishingizni men bo'ynimga ola olaman. Qachonki menda hozirda aynan o'tgan yili avgustdan boshlab olib borayotgan kurslarimiz bor. Avgustdan boshlab Minga yaqin o'quvchilarga IELTS speaking bo'yicha yordam berdik va ulardan juda ham zo'r natijalarni, juda ham zo'r fikrlarni oldik. Ikkita kurs tashkil etganmiz. Speaking start kursi bor va speaking boost kursi bor. Speaking start kursi 20 ta darsni o'z ichiga oladi va bu sizni 4.5 balldan to 5.5 6 ballga chiqarishingizga yordam beradi. Va speaking boost kursi bor, 24 ta darsdan iborat. Bu sizni 5.5 darajadan to 7-7.5 darajagacha, hattoki 8gacha ham chiqishi mumkin. Modatda minimumini va'da beraman, maksimumini va'da bermayman. Vaqt jihatdan minimumni olaman, natijaga minimumni va'da berishga harakat qilaman. Agar siz o'zingiz darajangiz emas, sizning darajangiz 5.5 bo'ladigan bo'lsa, siz speaking boost kursda qatnashib, 24 ta dars degani bu 30 kun vaqtingiz ketadi degani. Siz 30 kunning ichida 2 ballga ochirib olasiz speakingizni. Agar sizning darajangiz 4.5 bo'ladigan bo'lsa, 4-4.5 yoki savol intermediate darajada IELTS endi boshlamoqchi yoki boshlayotgan bo'lsangiz, speaking start kursidan foydalangan holda Avval 6 ga chiqarishingiz va speaking start kursini tugatib speaking boost kursiga o'tib 2 oy davomida speaking start kursi ham 25-26 kun davom etadi. Bu degani 1 oydan kam vaqt davom etadi. Aynan 2 oydan kam vaqt davomida o'zingizni 4.5 darajadan 7.5-8 darajaga chiqarib olishingiz mumkin. Ya'ni 2 oyda 2 barobar o'sishga, 2 barobar yuqori natijaga harakat qilishingiz mumkin. Bu albatta hammasi o'zingizga bog'liq bo'lgan narsa. Men faqat kursni sizlarga taklif eta olaman va Ushbu kursda o'qiyotganlarning natijasini o'z bo'ynimga ola olaman. Ya'ni ularga va'da bera olamanki, ushbu kursda aytilgan har bir narsani qilsangiz, har bir vazifani o'z o'rnida bajarsangiz va kursda biriktirilgan mentorlarga, ekzaminatorlarga o'z vaqt imtihonlarini topshirib harakat qilsangiz, xudo xolasa yaxshi natijani qo'lga kiritasiz. Agar ammo yaxshi natijani qo'lga kiritmasangiz, qachonki murojaat qilsangiz, men shu kursda o'qidim, natijamni qoniqmayapman. Joningiz sog' bo'lsin. Kursga qilgan to'lovingizni to'liq sizga qaytarib beramiz. Chunki biz asosan esdan chiqmasdan sizning roziligingiz, ya'ni o'quvchilarning roziligi uchun ishlaymiz. Birinchi navbatda, ikkinchi navbatda ularni rivojlanish uchun ishlaymiz. Va uchinchi navbatda yaxshi natija uchun ishlaymiz. Bizning mehnatimizni ko'rsatib beradigan narsa bu natija. Va xudo xolasa bunga albatta erishamiz degan umiddaman. Kurslarga 18 apreldan start beramiz. Va xudo xolasa ishonamanki sizlar qarorni tezroq qabul qilib, bugun erta kurslarga yozilib olasizlar, chunki har ikkala kursga 10-10 o'quvchi qabul qilish rejalashtirganmiz. Omad yor bo'lsin. Salomat bo'ling. Eng yaxshi natijalarni sizga tilaymiz. Keyingi webinarlarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Sizni Alloh yo'lida mehnat qiladigan ustozingiz Mr. Naylar.